Assalomu alaykum do'stlarim, siz Tezkor MMA Hayot YouTube kanalidasiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Tezkor chiqayotgan yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Videoni boshladik. Umar va Merab internetda janjalni davom ettirmoqda. Merab Dvalishvili: Umar, sen qo'pol va yolg'onchisan. Agar UFC senga ikki marotaba menga qarshi jang taklif qilgan bo'lsa, hammaga kontrakt va sanalarini ko'rsat. Men Pyotr Yan bilan urushgandan keyin senga qarshi jang taklif qilishgan edi. Meni qo'lim singan edi. Birinchi raqamli da'vogar edim. Sen 13-o'rinda eding, lekin shularga qaramasdan men roziligimni aytgan edim. O'shanda qo'lim singanligi uchun vrachlar jang qilishga ruxsat bermagandi. Endi sen ikkinchi kontraktni ko'rsat. UFC senga chempionlik jangini sovg'a qilmoqda. Sen nega qo'pol muomalada bo'lyapsan? Tamom, sen har doim yolg'on gapirgansan. Jangchi va erkak sifatida hurmatingni yo'qotding. Deya aytib o'tgan Merab Dvalishvili. Birozdan so'ng Umar Nurmagomedov: Kori Sanhagen bilan jang qilmoqchi bo'lgan, jarohat olgan qo'lingmi? Qadim zamondan beri qo'rquqlar hurmati hech kimga qiziq emas, deya aytib o'tdi Umar Nurmagomedov. O'zbek xabarga yetib keldik. Shohasan Mirzamatov ham UFC'ga qo'shilishi mumkin. Parviz Abdumamnanov UFC Shohasan Mirzamatovga qiziqish bildirayotganini aytdi. Videoni ko'ramiz, omad tilab qolamiz. Bir kichkina sir ochaman. Shohasan Mirzamatov bo'yicha shu Octagon ligasidan birinchi UFC'ga qiziqish bildirayotgan sportchilardan Shohasan Mirzamatov. Mana sizga aytaman. Chunki nimaga degan savolga, chunki bu oxirgi bo'ylarini juda chiroyli nokautda qildi. Juda chiroyli jangni o'tkazdi. Shu narsa bo'yicha hozir qiziqish juda katta. Ish olib borilyapti. Xudo xolasa, agar shu janglardan ham to'g'ri 5-oktabrdagi jangdan ham chiroyli o'tib olsa, o'ylaymanki, yaqin orada uje Amerikaning qaysidir ligalarida, xudo xolasa, UFC'da jang qilish kerak.